Hurmatli assalomu alaykum. Sizlarga o'zimizga yaqin bo'lgan, o'zimiz ishongan ustani reklamalarini ishlash ishlarni ko'rsatibmiz. Biroz oldi, bilasizlar. Bugun yana bir premium качество da ishlangan bir joyimizga keldik. Короче, ko'p sallab o'tirmayin, joyini ko'ringlar. Jona, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi yuribsiz, sog'ligingiz yaxshimi? Biza Instagramda xabaringiz bo'lsa, ustalarimiz aytgan ishini, premium качество da ishini, ustalarimiz aytgan ishini ko'rsatibmiz. Ishingizni ko'rdik, aytgan ishingizni dim ajoyib bo'libdi. Video kadrlar oldik bir ikki, qo'yamiz. Endi o'zingiz bilan bir suhbatlashsak, Instagram profilimizga qo'yamiz videoni. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, yaxshimisizlar? Xudo xohlasa, endi ishlarimizni bitirib qoldik. Oqshom so'nggi ishlarimizni ham ishlab bitirib topshirdik uyni egalarini. O'zingiz ko'rib boqib beraverasizlar. Bu necha vaqtda ishladingiz shuni? Bu menimcha noldan olasiz, ha buni? Noldan suvoq holatida oldik, suvoq holatida sement suvoq bo'lib turib edi. Potoloklarni qildik, devorlarni, remontlarni, malyarkalarni, hamma narsasini ishlab berdik, xudo xohlasa. Noldan Noldan. Tayyor yashab o'tiradigan darajasini yetirincha. Tayyor. Nomeringizni qo'yaman, Instagramga telefon nomeringizni qo'yaman. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, o'zlarimiz og'alar законный etib ishlab beradilar. Xudo. Подписка bosib, like bosib qo'yasizlar. Like bosib qo'yaverasizlar.